Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 yo'lidagi ilk o'yinini o'tkazadi. Raqib Falastin terma jamoasi. Bilasiz, Ektor Kuper shogirdlari saralashning ikkinchi bosqichida D guruhidan joy olishgan. Raqiblar Saudiya Arabistoni, Falastin, Singapur va Yaman terma jamoalari. Vakillarimiz birinchi turni safarda Falastinning Al-Ram shahrida joylashgan Faysal Al-Husayni stadionida o'tkazadi. Mazkur uchrashuvdan oldin har ikkala jamoa bosh murabbiylari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda Ektor Kuper va Farrux Sayfiyev jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytardi. Birinchi o'yin hamisha juda muhim ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa saralash o'yinlarini 3 ochko bilan boshlash juda ahamiyatli. O'tkazilgan yig'in davomida Falastin terma jamoasiga qarshi o'yinga jiddiy hozirlik olib borishga harakat qildik. O'ylashimcha, bir qator jihatlardagi kamchiliklarni yaxshilay oldik. Mazkur o'yindan ijobiy natija kutyapman, deydi Ektor Kuper. Falastin terma jamoasi oxirgi vaqtda ancha yaxshi o'yin namoyish qilmoqda, lekin bizni faqat g'alaba qanoatlantiradi. 3 ochko uchun maydonga tushamiz. Imkon qadar uyga g'alaba bilan qaytishga harakat qilamiz, deya Farrux Sayfiyev o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Jahon chempionati 2022 saralashi Osiyo mintaqasi 2-chi bosqichi D guruhi 1-chi turdan o'rin olgan Falastin va O'zbekiston milliy terma jamoalari o'rtasidagi bahs Toshkent vaqti bilan 19:00 da start oladi. O'yin telekanalimizda jonli efirda namoyish etilishi rejalashtirilgan.